Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz a'zolari, videolarimizni kuzatib boruvchilar. Bugun mana 19-noyabr kuni 2025-yil 1 tonnayu 200 kilo biogumus sotdik. Klientlarni zakasi asosida 20 kilodan zakasini qopga xaltara berdik. O'zlari shuni xohladi. Shularni talabiga binoan chiroyli qilib berdik. Mana hozir yuklash jarayoni. 2000 so'mdan biogumuslarimiz высший сорт 0,5 razmerda elangan, sifati a'lo darajada. Mana biogumusimizni ko'rinishi shunday tiniq holatda, высший сорт. Uydan olib ketishi 1800 so'm bo'ladi. Kimga biogumuslar kerak bo'lsa 97 244 44 06 telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Manzilimiz Uzun tumani, Yangi Ro'zg'or mahallasi. Biogumuslarimiz ko'p. Xudo xohlasa mana sezon boshlandi. Xudo xohlasa sotuv jarayonlari bo'laveradi. Issiqxonamiz ichida ham tayyor bioreaktorlar, biogumuslar elanadigan holatda. Molxonamizda ham 10 tonnadan ko'p biogumus rastnoy qilib bosib qo'yganmiz, elab sotuvga tayyor qilib. Ular tugashdan teplitsani ichini boshlaymiz elashni. Biogumuslarimiz ko'p, murojaat qilaverasizlar. Kunlaring xayrli va barakatli o'tsin. Sog' salomat bo'linglar.